Men sizlarni boqayapman. Men bo'lmaganimda ochlikdan o'lib ketgan bo'larding degan so'zlarni aytmang, ey erkaklar. Mana shu og'ir so'z. Allohga o'zingizni tenglagan bo'lib qolasiz. Razzoq kim? Alloh. Beruvchi kim? Alloh. Aziz qiluvchi kim? Alloh. Xor qiluvchi kim? Alloh. Oluvchi kim? Alloh. Man qiluvchi kim? Alloh. Daf qiluvchi kim? Alloh. Alloh, Alloh. Tukup oilalarda bor ekan minnat qilish. Men o'qirdim, bu qildim, sen nima eding, qanaqa ahvolda eding? Minnat qilmang. Alloh o'sha ayolingizni peshonasidagi saodatni sizning cho'ntagingizga barakasini qo'shib beryaptiligini unutmang. O'sha farzandlaringiz otam, onam deb duo qilib turibdi. Alloh ularni rizqini qo'shib beryaptiligini unutmangki, ya'ni rizqni Alloh emas, u berayotganini da'vo qilgan bo'ladi. Nafaqa berish erkakning xotiriga qilgan marhamati emas.